Assalomu alaykum hammaga, qalaysizlar, yaxshimisizlar? Inshaalloh hammanglarda hammasi yaxshidir. Bugun sizlarni juda ajoyib yangi kanal bilan tanishtirmoqchiman. Amerikada yashaydigan Zulayho bilan tanishtirmoqchiman. Va Zulayho Amerikada oilaviy 7 yildan beri yashashadi, 2 farzandligi bor. Xo'jayinlari ishlaydilar, o'zlari uyda o'tiradilar. Zulayhoni kanalida Amerikaga xos va mos videolar juda ham ko'p, u yerda yashash tarzi, bolalarni o'qitish haqida, ishlash haqida juda ham ko'p ma'lumotlar berilgan va ayniqsa juda ham qo'li gul pazanda ekanlar, shirin taomlar, pishiriqlar, har xil shirinliklar videolarini qo'yib boradilar kanallariga. Zulayho Samarqandlilar, tak shto Samarqandlilar bevaloq qo'llab-quvvatlashinglar mumkin Samarqanddoshilarni. Undan tashqari, ularni yashayotgan shaharlarda Amerikani Kentakiyami, Kentakiyami, to'g'risini o'zlarining cho'ntagiga yozib qoldiradilar. Ismi oson emasligi uchun o'sha shaharda yashaydilar va u shaharda qanaqa oilalar haqida so'radim. Bog'chani qanaqa, uylar qanaqa haqida so'radim. 1 soatiga eng kam 11 dollardan maosh olinar ekan. O'zbeklarga ish topish juda ham oson narigi zapadadilar. Undan tashqari bizani shtatimizda o'zbeklar juda ham ko'p, qo'shnilarim ham bor hatto dedilar va bir-birimizni juda ham qo'llab-quvvatlab turamiz. Konechno, orada boshqacha insonlar ham bor, lekin ko'pincha o'zbeklar bir-birini qo'llab-quvvatlash haqida gapirdilar. Bog'chalik qimmat, uylarni narxi ham juda ham qimmat, narxisi, lekin o'shanga yarasha til bilsa yaxshi ish topib ishlab ketishi oson bizani shtatimizda deb aytdilar. Keling, men buni cho'zib o'tirmay videonida va video davomiga Zulayhoni kanallardan bir nechta videoni qo'shib qo'yaman. Kirib ko'rib o'zingizlar bemalol tasavvurga ega bo'lasizlar yashayotgan shaharlar haqida. O'zbeklar keladigan bo'lsa bemalol yozishsin, qo'ldan kelgancha yordam beramiz deb aytdilar. Bemalol yozaverasizlar, bu narsa savollar bo'lsa. Men ham tanishtirganimdan xursandman, tanishganimdan xursandman. Zulayho bilan juda ham ochiq ko'ngil va yumshoqqina qizlar. Bemalol kirib ko'rib o'zingizlar ham tanishib shunga amin bo'lishingiz mumkin. Va marhamat kanallarini tomosha qilinglar. Undan tashqari videoni tagiga ssilkalarini qoldiraman. Kirib o'tib ko'rib sizlar ham o'z xulosalaringizni bildirasizlar degan umiddaman. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi kunda ko'rish nasib qilsin. Allohga omonat bo'linglar. Assalomu alaykum hammaga. Kanalimga xush kelibsiz. Mana bugun magazinga keldim. Magazinlarda hozir karantinda qanday, shuni sizlarga ko'rsatib bermoqchiman. Qani ketdik. Havo yaxshi, havo zo'r. Virusga hamma shu chiziqqa turib navbat kutib magazinga kiryapti. Hozir odam yo'q. Kirib olamiz. Chiziq chizib qo'yibdi. Aravachalarni tozalab beryapti, sanitarlar.
Güller. Magazinde içi mana produkta tarvuz çıkarmız aga tarvuz ekenler. Ama narsa bu. Tort, şirinlikler. Mana bir yerde fasudalar var. Oshxona buyumları yollar için. Mana narxları. Mana bir yerde var. Həm narsə var, həm oziq-ovqat, həm oşxonanın narsələri. Mana. Həm narsə tələ. İşləyib, amma joy. Suvga boramiz qani mana bu yerda produktlar qolmagan moy bor suv mana suv ko'p Amerikaga suv qimmatdi deydi mana hamma joyga suv Şuradan ötüldü. Daha ama cöyge su bu. Kömür sezon kelyapti ama basenga ishlatadigan narsalar.
bolajonlar adili. Mana shunaqa gaplar. Bunda qanday savollar bor? Nima qiziqarli? Kommentariyaga yozib qo'ysalaring, shunga qarab video qilaman. Hozir hamma joy karantin. Magazindan boshqa joy ishlamayapti. Faqat produktga chiqamiz. Magazin emas, ana shunaqa. Parfumeriya. Hamma joy parfumeriyasi bor. Shampun. Magazin, bitta magazinda hamma narsa bor. Bir boshda. Bir yerga suv olib qo'yibdi. Hamma joyda suv bor. To'lin tumaga. Maska to'qqanlar bor, maska to'qmagan bor. Hamma yuribdi. Shirinliklar adiliga o'tamiz qani. Shirinliklar. Thank you.